O'zini aylantirgandan вообще bermaydi boru. Давай, sotib olamiz 3 million so'mga. Let's go. Qani, ketdik, do'stlar, ва-банк stavka. Xo'p, Super Piggy o'yini, do'stlar. Короче, ва-банк stavka qilib yubordim. Ko'ramiz. Где-то bir yaxshiroq koeffitsient ushlashga harakat qilamiz. Yaxshi. Нормально, блин. Давай. Oxirigacha ва-банк stavka qilib ko'ramiz, do'stlar. До конца o'ynaymiz, до конца. Qani, ketdik. Xo'p. Давай, bizaga sandiqcha kerak, arzimagan pul kerak emas bizaga, давай. Yaxshi, 3 ta kalit. Normal. Yana bitta sandiqcha. Izicha. Давай, давай, ishla, ishla, ishla. Yaxshi. Ikkita. Normal. Keyingi 3x ochildi. Xo'p, bizaga 3x tashlab berdi. Давай, ana endi bitta ishlab bersa. Давай, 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 давай. Хорошо, давай, блядь. Bitta kalit. 3 ta bermaysanmi? Блин. Mayli, yo'qdan ko'ra bori. Давай. Xo'p, ishla, ishla, yaxshi. Yaxshi, yaxshi. А так minusga kirmaymizmi deb o'ylayman, chunki qaytarib beryapti sotib olgan pulimizni. Давай, ozgina ishlab ber, ozgina. Yaxshi, блин. 5x bor bizada, 5x, do'stlar. Spin ham qo'shib beradi. 420 ming, normal, блин. Давай. Yaxshi, блядь. Qancha? Maxwin 313 ming, блядь. Давай, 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 давай. Bitta чётко ishlab ber, bitta чётко ishlab ber. Блин, bitta kalit tashlaydi. Uf, 2,5 million so'm, mayli, 3 million so'mga sotib olgan bo'lsak, 500 ming so'm zarar qilibmiz, hech qisi yo'q. Давай, 100 ming so'mdan aylantiramiz. Aslida, do'stlar, 5 million so'm depozitim bor edi. O'zim aylantirib ko'rdim, 100 ming so'mdan aylantirdim, 200 ming so'mdan aylantirdim. Нихуя yutuq bermadi. Xo'p, qani, ketdik yana ва-банк. Boshqa iloji yo'q. Faqat bonuskasini sotib olish kerak. O'zini berishi judayam qiyin ekan. Sotib olmasanglar, o'zida yutuq berishi, mana bu bonusga tashlab berishi judayam qiyin ekan. Xo'p, yomon emas. 11 ta free spin. Mayli, ничего. Yaxshi, 3 ta cho'chqacha bor, normal. Bitta ishlab ber faqat. Oxirigacha bitta ishlab ber, iltimos sandan. Xo'p, nechta kalit? 3 ta kalit. Mayli, ничего. Xo'p, давай, yana bitta sandiq. Yaxshi, блядь. Нормально, блин, 4 ta. Yana 3x ham. 5 ta bo'ldi. Давай, endi ебать, блядь. Блин, 5x ham ochildi. Блин, давай. Давай, давай, до конца. Qancha bu? 400 ming, normal, блин, ishla endi oxirigacha bitta. Maxwin ko'raylik bitta, занос. Давай, давай. Xo'p, yaxshi, 8x. Давай, 10x ga ham bitta ochilsa edi. 500 ming, normal. Hozir bizada где-то bir 7 ta spinimiz bor. Agar ishlab bersa, normal bo'lib, yaxshi, блядь. 3 ta kalit. Нормально, блин. Нормально, блин. Давай. Yana bitta kalit kerak bizaga 10x ochilish uchun. Давай, bitta. Maxwin занос сила. Давай, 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 давай. Kalit tashlab ber bitta. Давай, iltimos. Ебать, блядь, bitta kalit. Блядь, 10x ochildi. Jalab, 10x нахуй. Voy, блядь. Давай, endi ishlab ber, блин. Давай. Qancha? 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 1 million 200, нормально, блядь. Давай endi. До конца. Minusni qopla, 3 million so'm minusni qoplab ber endi bizaga. 5 million so'm depozit qilgan bo'lsam, давай, depozitimni 2 karra 3x, 4x, kerak bo'lsa 10x ga ko'tarib ber. Давай, bitta ishlab, yaxshi, yana bitta. Давай. Qancha? 2 million 800, normal. Уже biza foydaga chiqdik, do'stlar. Уже biza прибыль damiz. 13x, блядь, 13x ishlamadi, jalab. Ishlasa edi 2 million, нормально, блядь. Пиздец нахуй. Давай. Qancha? Qancha? Qancha bu? Qancha? Qancha? 1 million 100, нормально, 9,5. Хорошо, блядь. Qancha? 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 Блядь, bitta cho'chqacha tushmay qoldi-da, блин, tepaga qolib ketdi. 1 million 400, нормально. Блядь, пиздец нахуй. Maxwin нахуй, занос, блядь. Qancha bu? Qancha? 12x ham ishladi. 687 ming, блядь, хуйня narsa ishlatdi. 11,5 million, нормально, блядь, ничего, bituvdi сила. Xo'p, do'stlar, agar videocha чётки bo'lib sizlarga yoqqan bo'lsa, videoga bitta layk bosib qo'yinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Hozir 50 ming so'mdan aylantirib ko'ryapman. Mana bu tepadagi ham to'lgan, balki tushar, balkim tushmas. Как будто, do'stlar, kanalga obuna bo'linglar, videoga layk bosinglar, keyingi video rolik